Aziz! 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 Nima? Chiq ko'chaga o'ynaymiz. Oyimdan so'rab ko'ring. Hozir chiqaman. Bolalar qalaysizlar? Qancha tushyapti ya? Cho'milishga boramizmi, bolalar? Ketdi cho'milishga. Давай, давай, ketdi cho'milishga. O'rtoqlar, biz bir umrga do'st bo'lib qolamiz. Hech qachon ajralmaymiz. Chin do'st bo'lamiz. Og'ir kunlarda ham bir-birimizga yordam beramiz. Hech kim bizani ajrata olmaydi. Aziz! Welcome to Subhan Studio. Subhan Media. Xorazm.netda premyera. Gap yo'q, Aziz. Vahshiy chiroyli chiqdi lekin sal. Qoyil, gap yo'q, Aziz. Allo. Allo, O, o'rtoq. Temur odam urib yubordi. Nima? Nima bo'ldi? Ertaga sud bo'lar. Voy. Ko'rishib gaplashib olamiz. Timur akam mashina haydash o'rgatyotdilar. Yosh bolani urib yubordim. O'ldi. Timur akam, Timur akam aybdorlarga olib qamalyaptilar. Qiz bolaga ham urilib beradi. O'zi oxirgi paytlarda o'zgarib qolyapti shu bola. Nima deganing? O'yla gapir gapingni. Bo'pti. Mani vaqtim yo'q. Nima, Aziz? Sudga o'tolmayman. Menga qara, o, Aziz. Nima? Timur emas, наоборот, sen bitta qiz uchun o'zgargansan. Boslaring. Bo'ldi, qilaring ketsa ketursin. Borlaringni. Sud qarori: ayblanuvchi 5 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Sud tugadi. Bad boy. Subhan. Shahnoza. Beshta do'st dramasi. Bir maktabda o'qidu, bir mahallada yashadu. Biza beshta bola, слишком qalin o'rtoq edu. Ko'chada o'ynab o'sdu, yaqin og'aynilar bilan. Bitta родной imiz qamaldi, boshlandi shu bilan. O'shandan keyin сразу tarqalib ketdi biz. O'rtaga tushdi pul va tushdi bitta qiz. O'sha qizni deb biza ajraldi bir-birimizdan. Boshlandi hayotimizda qora kunlar o'shandan. O'sha o'rtoqlaringiz bilan tezroq orani ochiq qiling. Ular pulingiz uchun o'rtoq, mundoq bir o'ylab ko'ring. Men sizga so'z beraman, до конца sevishaman. Jonim, siz bilan umrim oxirigacha yashayman. O'rtoq, qanaqa do'st edu, hamma havas qilardi-ku. Bizaga qo'shilishga ko'plar harakat qilardi-ku. Вообще e'tibor bermasdik-ku лишний gap so'zligi. Ko'zlarimga ishonmayman, nima bo'ldi bizaga? Bizani ayirgan taqdirdan yomon xafa bo'ldim. Oradan o'tib oylar, родной larimiz sog'indim. Jon berishga tayyor edu bir-birimiz uchun. Kimlargadir pul va qiz g'ururdan keldi ustun. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin. Do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin. Do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Aralashmalaring hayotimga. Bos, o'rtoq. Men uni sevaman. Bo'ldi, qiyin. Sanlar bir tiysanlar. O'ylalaring o'rtoqlar, pul o'zi kelib ketadi. Девка lar любое время ko'chada topiladi. Arzimagan qog'oz pul va bitta qizi deb bitta og'aynimiz ketdi, afsus bizadan kechib. O'tiraman, o'ylanaman, o'tgan kunlarni eslayman. Shu ikkita narsa bizadan ustun bo'ldimi deyman. Hech qachon unutmalaring, всегда tursin esda. Девка lar topilar yo'lda, farzand bo'lar belda. Bo'ldi, qiling, iltimos. O'zingizni qiynab siqilavermang. Do'stlaringizni unuting endi. Ularni ko'p o'ylavermang. Bilaman, ularning niyati sizni pulingizni ishirish. Bilasiz, mani niyatim siz bilan baxtli bo'lish. Ertaga o'lganingda tobutingni qizlar ko'tarmaydi. Unutma, o'lgan kuningga qizlar qatnashmaydi. Bu 5 kunlik dunyoga mehmonmiz hammamiz. Только peshonamizga yozilganini ko'rib yashaymiz. Qamalgan og'aynimiz menga xat yozardi. Не ответ yozmaysanlar, shu oqibatdir deb. Xatlarimni o'qiganimda yoshlanardi ko'zlarim. Tarqalib ketganimizni bilmasdi bechora o'rtog'im. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin. Do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin. Do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Adam sizlarni bankrot bo'lganinglarni bilib qoldilar. Man qizimni boy xonadonga beraman dedilar. To'g'ri tushuning. Men kambag'al oilada yasholmayman. Sizdan ko'nglim qolib ketdi. Siz bilan birga bo'la olmayman. Yo'q, yo'q. Eslaysan do'stlaringni yolg'iz qolgan kuningda. Qadrini bilasan boshingga kulfat tushganda. Девка ng tashlab ketadi kamayganda pullaring. O'shanda esingga tushadi faqatgina do'stlaring. Ko'zlarimda yosh bilan eslayman o'rtoqlarni. Billa o'ynab o'sgan yoshlikdagi paytlarni. Do'stlaringni qadriga yet kech bo'lmasdan vaqtida. Qamoqdagi o'rtog'im shunaqa yozgan xatida. Tarqalib ketibsanlar, sababini bila olmadim. Sandan boshqasi javob yozmadi, tushuna olmadim. Vaqtim oz qoldi, tez kunda boraman. Do'stligimizni tiklayman. Senga so'z beraman. Timur o'rtoq, chiqdingmi? Xudoga shukur, chiqdim. Timur, o'zingmisan? Do'stlarim, sizlarni sog'indim. Rahmat, o'rtoqlar. Qani Aziz? Aziz ko'rinmaydi. Dunyoning shodligi yig'ilsa butun, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Aziz kelyapti, bolalar. Do'stlarim, mani kechiringlar. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin, do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Sinovlaridir bu 5 kunlik hayotni. Do'stlarim, unutmanglar mehr oqibatni. Nima bo'lgandayam oqibat yo'qolmasin, do'stligimiz faqatgina abadiy bo'lsin. Xorazm.net. Yulduzlar siz bilan birga. Hech kim bizani ajrata olmaydi.